Mana endi, Xudo xohlasa, sekin местный jaydarlarni qatoriga o'tdik. 14 dekabr, haftani yakshanba kuni. Platina mol bozori, Toshkent viloyati, Bo'stonliq tumani. Endi katta buqalarni olib, endi местный buqalarga o'tdik. Layklarni ayamasdan bosinglar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysin. SMS tarzida birinchilardan bo'lib boradi, Xudo xohlasa. Aka, nechi puldan ketdi bu? Taroziga. Taroziga 63 mingdan sotilibdi mana. 63 mingdan ketdimi, aka, bu? Ot tortib ko'rib beramiz. 63 mingdan ketibdi. Mana 63 mingdan taroziga ketyapti. 63 mingdan taroziga oldilar mana shu akamizni. 449mi? 448 kilo chiqdi. O'ynaganda 8-9 kamini ko'rasan, 8. 448. 63 dan oldingiz, aka? 63 dan oldilar. 448 kilo chiqdi. Barakasini bersin. Mana ot. 413 kilo chiqdi. Nechi puldan ketdi bu, aka? Ha? Taroziga tortayotgan ekan. 413 kilo chiqdi. Qo'l kimdan, ey? Haligi 63 ming taroziga tortilgani. Nechi pul so'rayapsiz, aka, bunga? Nechi pul ketdi? 20 millionga baraka bo'pti mana bunisi. Barakasini bersin. 25 millionga savdo bo'pti mana shu shvedimizni. Barakasini bersin, aka. Mana keyingi buqalarimiz. Aka, nechi puldan ekan bular? 20 milliondan kami bor. Soni nechta? 6 ta ekan. Bularingiz nechi puldan? Qolganlari nechi puldan? Hammasi. Hammasi 20 milliondan kami bor deyaptilar. Necha yashardan, aka, bular? Necha yashardan? Ha? 1 yoshdan ekan. 20 milliondan kami bor deyaptilar. Bozor bu narsa qildimi, aka, bularni aslida? Nechi pul qildi bozor? Ikkalasini 38 qilyapti. Nomer qo'yamiz ham. Nomer qo'yamiz ham. Ayting. 95lik 015 16 15. 6 ta bor ekan soni. Mana keyingi buqachalar. Nechi puldan so'rayapsiz, aka, bularni? Ha, aka? Nechi puldan, aka? Uchalasini. Mana bu ikkalasini. 40 million qilayotgan ekanlar. 40 million savdo qilayotgan ekanlar. Mana shu ikkalasini. Sherigi nechi pul? Sherigi 19 qilyapti. Sherigi 19. Nomer qo'yamizmi? 99lik 99lik 986 986 97 95. 97 95. Rahmat, aka, charchamang. 21 millionga baraka bo'ldi mana shu narsa. 21 millionga savdosi bo'ldi. Mana keyingi buqamiz. Assalomu alaykum. Aka, nechi pul so'raysiz? 17 million kami bor. Yoshiga to'lgani necha yashar? 1,5 yashar, 17 million kami bor deyaptilar. Bozor qancha qildi, aka? 14 million 800 qilayotgan ekan bozor. Mana orqalari. Nomer qo'yamiz ham, aka? 77lik 125 95 95. Rahmat, aka, charchamang. Mana. Aka, nechi pul so'rayapsiz bunga? 35 million kami bor. 35 million so'rayaptilar mana. Necha yashar bu? 1,5 yashar. Mana orqalari. Bozor bu narsa qildimi o'zi? Bozor qilyapti zotdilar. 35 million kami bor. Nomer qo'yamizmi? Mana. Nomer qo'yamizmi? Nomer shart emas ekan, shu sotaverar ekan. Charchamayapsiz. Aka, nechi pul so'rayapsiz? Yo'q, nechi pul so'rayapsiz? 30 million kami bor ekan. Sotildimi o'zi? Savdosi bo'layotgan ekan, 30 million kami bor. Nechi pul so'rayapsiz, aka, buqaga? 27 bilan ozgina kam. 27 million ozgina kami bor deyaptilar. Yoshlariga to'lgani 4 kurak. 4 kurak ekan. Bozor qancha qilasiz, Odil aka? Bozor 24 million 400. 24 million 400 qo'ygan ekan mana shunga. Nomer qo'yamiz ham? Ayting. 99. 99lik 866 866 63 63 76. 76. Rahmat, aka, charchadim. Manziling. Mana dodam. Boyagi buqamiz. Ayting nomeringizni, doda. 99lik 623 723 10 11. Bozor qancha qildi dedingiz? 29 qotgan ekan bozor. Hozirgi chiqargan videomizga. Charchamang, doda, so'zingizni bersin. Mana keyingi buqamiz. Nechi pul so'rayapsiz, aka, bunga? 26 million kami bor mana. Necha yashar? Hali bola, kurak tishlarni buzmagan. Bozor qancha qilyapti? Bozor 23 qilayotgan ekan. Nomer qo'yamiz ham. 33lik 098 98 99. Aloqaga chiqib savdo qilsanglar bo'ladi mana bu. Hali 2 yoshga to'lmabdi. Aka, nechi pul so'rayapsiz? 30 million kami bor. Ikkalasi bittami? Yo, отдельныйmi? Bunisi nechi pul, aka? 28 million kami bor, 30 million kami bor. Necha yashardan, aka? Hali tish yormadi, buzoq ekan hali. 1,5 yoshi atroflari. Bozor bu narsa qilmadimi bilan? Astoydil savdosi bo'lmabdi hali. Nomer qo'yamizmi, aka? 90lik 400 63 63. Aloqaga chiqsanglar mana. O'zi yemlashga tayyor bo'lib qoladi. Rahmat, aka, charchamang. Aka, nechi pul so'rayapsiz? Assalomu alaykum. Siz charchamayapsizmi? 33 million kami bor. 33 million kami bor deyaptilar. Necha yashar, aka? 1,5 yashar ekan. Hali tish yormagan mana tepalar. Bo'ylari necha chiqadi, aka? 1.40 dan oshaveradi deyaptilar. Bozor qancha qildi, aka, buni? Bozor 29,5 qilayotgan ekan. Nomer qo'yamizmi, aka? E'tiborli. Shu sotaverar ekanlar. Charchamang, aka. Aka, nechi pul so'rayapsiz? To'rttalasiga bu ham sizdan. Mana shu to'rttalasi 25 dan kami bor deyaptilar. Bozor bu narsa qilmadimi, aka? Ha, aka? Bozor hali bozor savdo qilmabdi. Kurak tishlarini buzganmi? Kurak tishlarini buzgan ekan. Mana. Nomer qo'yamizmi? Ha, aka? Bormi sizda? Nomer yo'q ekan, shu sotib olishar ekan. Mana bularni qaranglar. Assalomu alaykum. Aka, nechi puldan so'rayapsiz? 38 milliondan kami bor deyaptilar. Bularni qaranglar. Necha yashar, aka? Hali buzog'i. Bitta shved, bitta rossiyskiy. Bitta shved tozalari mana. Hali buzoq ekan. Bo'ylari necha chiqadi, aka? Bo'ylari necha chiqadi? Ha, aka, bo'ylari necha chiqadi? Necha, aka? Bo'yi 1.60 chiqib qoladi deyaptilar. Bozor bu narsa qilmadimi, aka? Ko'rinyapti, katta. 33 milliondan qo'yotgan ekan. 33,5 dan qo'yotgan ekan bozor. Lekin vahshiy sifat ekan. Nomer qo'yamizmi, aka? Itoring. Itoring. Savdo bo'layotgan ekan. Tozalari mana. Assalomu alaykum, aka. Nechi puldan so'rayapsiz? 20 milliondan kami bor. Nechta soni? Mana shu to'rttasi. 20 dan kami bor deyaptilar. Yoshiga to'lganmi, aka? Yoshiga to'lgan mana orqalarini ham qaranglar. Nomer qo'yamizmi? Etorni. Etib qo'yavering. Sotib qo'y, shu sotish olar ekan. 20 dan kami bor. 25 million kami bor ekan. Necha yashar aka? Bir yoshdan sal o'tdi. Ha? Bir yoshdan sal o'tdi, bir yoshdan. Bir yoshdan sal o'tibdi mana. Bozor qancha qilyapti, aka? Endi kelibdilar. 25 million kami bor deyaptilar. Nomer qo'yamizmi, aka? Shu sotaverar ekanlar, charchamang. Mana keyingi buqalarimizni. Aka, necha puldan so'rayapsiz bularga? 24 dan so'rayapman. 24 milliondan kami bor. Mana. Orqalari. 24 dan kami bor ekan, 22 qilayotgan ekan bozor. Necha pul qilib bo'ldi bilan savdasi, aka? Astoydil bozor. 21,5 qilishdi, 21,5 dan. Va buni 22 qilishdi. Kattasini 22 qilishdi. Necha yashardan, aka, ular? 1,5 yashardan. 1,5 yashardan ekan. Nomer qo'yamizmi? To'g'ri uramiz. Ayting, aka. 97. 97 lik 423 423 10 13. Mana aloqaga chiqsanglar, savdo qilaverasizlar. Ko'rash, uchalasi ham mana. 24 million 300 ga sotildi mana shu. Yoshi 4 yosh. Yoshi 4 yosh, 24 million 300 ga savdo bo'libdi. Barakasi bo'libdi. O'zingiz oldingizmi buni? Sotdingiz. A? Yana bormi, aka? Barakasini bersin. Mana keyingilari. Aka, necha puldan deyapsiz bularni? 25 milliondan kami bor. Mana sherigi, mana bu ikkalasi. 25 milliondan kami bor ekan. Necha yashar, aka? 1 yoshga to'lganlari. 1 yoshga to'lganlari. 25 million kami bor ekan. Bozor qancha qildi, aka? 21,5. Sheriginichi? Sherigini. Sherigi 20 qotgan ekan. Nomer qo'yamizmi? Ayting. 94lik 943 46 26. Charchamang, aka. Qaysi savdo bo'lyapti, aka? Mana bu qora. Necha pul bo'ldi? Necha pul, aka? 26,5 ga ovoz. Savdo qilyapsiz siz. Necha pul so'rayapsiz? 35 million so'rayaptilar. Akam 26,5 qildingizmi? 26,5 qilayotgan ekanlar. Necha pul ustiga yurasiz, aka, uni? Necha pul bo'lsa yurasiz? Ha, bir dehqonga mol bermayapti. Ishqiboz bo'lib so'raverdan. Mana shuni. 26,5 ga so'rayaptilar. 35 million kam bor dedingizmi? 35 million kam bor deyapti. Bu ham sizdanmi? Yerlar 26,5 qilyapti akam. 35 million so'rayaptilar. Savdo. Mana keyingisi. Assalomu alaykum. Aka, necha pul so'rayapsiz? 28 million kami bor. Necha yashar? 2,5 yashar, o'sha kurak tishlarni buzgan. Bozor qancha qildi astoda? 23. Bozor 23 qilayotgan ekan. Nomer qo'yamizmi, aka? Aytavering. 90lik 337 337 21 26. 21 26. Rahmat, aka, charchamang. Mana keyingi buqamiz. Aka, necha pul so'rayapsiz? 30 million kami bor. Necha yashar? 1,5 yashar ekan mana. Bozor qancha qildi? Bozor 25 qot. 25 qotda, aka, bozor. Mana. Mana oldilari. Nomer qo'yamizmi, aka? Ayting. 94lik. 070 53 03. Aloqaga chiqsanglar, mana 25 ga otgan ekan bozor. 23 millionga savdosi bo'libdi mana. Nechi pul bo'ldi, aka? Ha, aka, nechi pul bo'ldi? 63 dan taroziga. 32 millionga baraka bo'libdi mana shu buqamiz. 32 millionga sotilibdi. Aka, bu 28 so'rayapmiz. 28 million kami bor, a? Kami bor. 28 million kami bor deyapti. Necha yashar, aka? 2 yoshga to'libdi mana. O'zi kuletishlarni buzgan, a? Bozor astoydil qancha qotdi? 24 million qoldi. Bozor 24 million qotgan ekan. Nomer qo'yamiz ham. 99 biroz sotib yuboraman bu. 99 aytavering. 870 870 37 38. 37 38. Rahmat, doda, chacha. Menda hammasi. Assalomu alaykum, aka. Mana shu uchalasi? Mana shu uchalasi ekan. Nechi puldan so'rayapsiz? Shundoq. Assalomu alaykum, aka. Nechi puldan so'rayapsiz, aka? 28 so'rayapman mana semizga. Semizga 28 so'rayapsiz. 25 dan kami bor. 25. Voy onang, nima gaplar. Mana bular nechi pul deyapsiz? Bu mendan emas. Bular sizdan. Mana bular mendan. Nechi pul bu? Bilmadim buni egasi qancha so'rayapti. Mana shu mendan. Mana shu. Nomer qo'yamiz ham. Ayting. 99 99lik 689 689 1997. 1997. Bular sizdan emas. Mendan bular emas. Bular ham. Aloqaga chiqsanglar, savdo qilaverasizlar. Zo'r narx стойка da. Стойка dagi naryoqdagi. 28 kam bu. Aloqaga chiqsanglar, savdo qilaverasizlar. Shu 62 mingdan taroziga tortib berar ekanlar. Necha kilo chiqdi, aka? 599 kilo chiqdi. Necha puldan ketdi, aka, bu taroziga? 63 ta. 599 kilo chiqdi. 63 mingdan taroziga olishdi mana. Mana keyingisi. Aka, necha puldan tushdi bu? Ha? 62 mingdan taroziga. 62 mingdan taroziga olishdi mana. Живой вес ga. Sotdingizmi, aka, buni? O'ynayapti tarozi. 450 kilo chiqdi. 62 mingdan 450 kilo chiqdi. Nechi puldan bo'ldi bu, aka, taroziga? Qaytdimi? 35 million so'rayapsiz. Necha kilo chiqdi? Necha kilo chiqdi? Qaramadim. Necha puldan tushdi bu, aka? Ha, aka? 62 dan, 62 dan. 530 kilo chiqdi. 62 dan. 62 mingdan ketdi mana. 530 kilo chiqdi. 77 dan 1 kilo скидка. Ha, aka? 77 dan ekan. 97 kilo chiqdi. Bu ham 77 danmi, aka? Bu ham 77 dan. Qancha скидка? 1 kilo. 95. Mana buni qaranglar. Mana. Boshlandi mana. Qanchadan bo'ldi, aka, bu? 63,5 mingdan. 63,5 mingdan 5 скидка. Hozir qochgan buqamizni. 63,5 mingdan. Ha. 745 kilo chiqdi. Necha puldan ketdi, aka, bu taroziga? 455 kilo. 28,5 ga savdosi bo'pti. Savdosi bo'tgan ekan 28,5 ga. O'zlari uchun tortyaptilar. Puldan bo'ldi, aka? Ha? 73 mingdan 90 kilo. 73 mingdan olishibdi. Nechi puldan ketdi, aka? Aka, nechi puldan ketdi? Ha, aka? Ana doda berib yuboribdi. Mol molga ham berib yubor, bitta molga. 439. Nechi puldan ketdi, aka? O'zini qo'yiga to'ladi. Molga ham berib yubor. Menda ham 22 ta odam bor-ku. Mana taroziga odamni qarang. Tarozida shuncha odam turibdi. Tomoshaga.